Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana чехол доставка larimizni boshlab yubordik. Bu доставка miz Quvaga chiqib ketyapti. Akalarimiz 30 ta заказ berishgan edi. Kimga shunaqa чехол lar kerak bo'lsa, bunaqa yangi серый цвет da, yashil цвет da, серый da ромбик lari keldi. Baxmallar chiqdi, mana qora baxmallar. O'zimiz chiroyli qilib ishinglarni bitkazib beramiz. Bu yoqda упаковка jarayonlari ketyapti. Apelsin цвет lari bor. Yashil цвет lari tikilyapti, mana hozirgi paytda trendda bo'layotgan. Запчасть magazini bor akalariga o'zimiz оптом chiqaramiz. Оптом ga, donaga ham qilib beramiz. Ishinglarni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Matolarimiz, sifatlari, Xudo xohlasa, behijolat. Materiallari ham mana ko'rishinglar mumkin. Qoliplari ham birga bir tushadi. Mana qorasi, mana har xili bor. Chiroyli qilib ishinglarni bitkazib beramiz, akalar. Bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Manzil: Asaka Чехол Center, 59-maktab ro'parasida. Доставка si bepul bo'ladi.